bismillahi rohmanir rohim mustafa adabi rahmim hafizaullohning al jamiya ahkaminnisa kitoblarini sharhida davom etamiz bugun sanamiz o'ttizinchi 20. mart ikki ming yigirmanchi yil hayz boblarini o'qiyotgan ekanmiz hayz oyati va uning nozil bo'lish sababi haqida olloh taolo aytadi baqara surasinig ikki yuz yigirma ikkinchi oyatida aytadi sizdan hayz haqida so'rashadi ayting hayz u ozordir ayollardan hayz vaqti chetlaninglar ularga to pok bo'lmagunlariga qadar yaqinlashmanglar agar qachonki pok bo'lgandan keyin tozalansalar keyin olloh buyurgan tomondan ularga kelaveringlar albatta olloh tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi va poklanuvchilarni yaxshi ko'radi endi mana sababi huzulida keladi buni imom muslimda keladi hadis anas roziyallohu anhudan yahudiylar agarda bir ularni ichida ayol kishi hayz ko'rsa ular bilan o'tirib ovqat yemas ekanlar hayz <laughs> ko'rgan ayol bilan va qo'shilmasdi ham endi <laughs> mayli bunisi to'g'ri endi uyda o'tirmasdi ham deb kelgan bir rivoyatlarda o'tirib ovqat yemasib uyga ham qo'ymagan ko'chaga olib chiqib qo'ygan shunda payg'ambarimiz sllallohu alayhi vasallamni ashoblari rasululloh sallaloh alayhi vasallamdan so'rashdi bu haqida ya'ni biz nima qilaylik musulmon tarzda ayollar hayis ko'rsa sunda alloh oyat tushirdi sizdan hayz haqida so'rashadi degan yuqoridagi oyat shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytdilarki hamma narsani qilaveringlar deganlar hays ko'rgan ayol bilan illo qo'shilishemas qo'shilishdan boshqa nima qilsanglar qilaveringlar endi yahudiylarga teskari bo'ldimi bu ish yahudiylar bu ko'chaga chiqarib qo'yardi qo'yardiyu men unga ovqat yemay yahudiylarga bu gap yetib borganda yahudiylar aytishgan ekanki bu odam hech bir ishni qo'ymay nimade bo'lsa shu bizga teskari qilishni istaydi deyishgan ekan ya'ni rasululloh narda tutishyapti ya'ni biz hayz ko'rgan ayol bilan ovqat yemasak ko'chaga chiqarib qo'ysak u hamma narsani qilaveringlar deyapti illo shu qo'shilmasanglar bo'ldi deyapti shunda usayd ibn huzayr aytgan ekanlar va abbod ibn beshr ya rasululloh yahudiylar shunaqa deyapti ya'ni bu odamlar bizga faqat teskari chiqishni istayapti deyaptiku yahudlar shuning uchun afalanujaund qo'shilaversak ham bo'lmaydimi deganlar ya'ni bir yo'la mutloq yahudiylarga teskari qilish uchun deb o'ylaganlarda sahobalar ya'ni hozir hamma narsani qilaar faqat qo'shilmanglar dedilar rasululloh shu qo'shilib ham teskarilik qilaylik yo rasululloh deganlarda sahobalar shunda rasulullohni yuzlari rasul o'zgarib ketgan ya'ni jahllari chiqqanda bu narsadan mana bu dalilki yahudga xilof qilish deb harom ish qilib ketivermadi masalan hozir aytishyaptiki yahudiylar soqol qo'yaptikan hozir endi soqolni olishimiz kerak biz yahudg kerakde yo'q yahudga xilof qilish kerak deb turib harom ish qilib ketilnavermaydi hattoki o'yladikki rasululloh g'azabi chiqdi o'sha ikkita sahobiyga keyin chiqib ketdi haligi ikkita sahobiy chiqib ketayotganlarida yo'lda ularga bir rasulullohga haddya kelayotgan ekan ularga yo'l qilib qoldi hadya bir sut kelayotgan ekan rasulullohga hadyaga sut shunda ular qarashganda chiqib ketishgan indamay rasululloh ularni izlaridan odam jo'natganlar o'sha ikkita sahobiyni ibn huzay bilan abbod va ularga keyin ichinglar mana u sutdan deganlar ular shunda bilishganki rasululloh ularga g'azab qilmabdi ya'ni nima uchun bu ishni qilganlar rasululloh ular xafa bo'lib qolmasin deganlar ko'ryapsizmi rasululloh qanaqangi bir odamlarni qalbini rioya qiladigan odam bo'lgan rasululloh aslida haqqilari bor xafa bo'lishga bu yerda hozi lekin shunday bo'lsa ham meni oldimdan chiqib ketganda endi ko'ngliga g'am bo'lib chiqib ketmasin deganlarda de. rasululloh mendan xafa bo'lib qoldi deb ng uchun bir og'z chaqirib sud beryaptilar xursand bo'lib qolishn xaha emas ekan bizlan ho'p endi bizni mavzumizga tegishli joyi mana hayz ko'rgan ayol bilan hamma ish qilsa bo'ladi faqat jimoqi bo' u hayz ko'rgan ayolni mutloq bir najas deb o'ylash yahudiylarni e'tiqodi shu narsa bugungi kunda ham bizni mana saroy mullalariga kirib qolgan dedikku bitta chiqib gapirib yaqinda ey odamlar deydi xotinlaring junub bo'lsa boshqa bo'lsa e'tibor qilinglar ovqat pishirmasin hamma yoq najas qiladi deyapti shiqi gapiryopbti qaranglar unga deydi undan keyin deydi ibodatlaring qabul bo'lmaydi qancha narsalaring raso ketadi uydan baraka qochadi u bu har xil kim qada gaplarni gapiryapti aslida bu narsa yahudiylarni e'tiqodi u junub yoki hayz odamni bir najas deb o'ylash yahudiylarda bo'lgan narsalar endi mana bu gapni ham qarang mana nima bo'lsa shu hamma narsaga qarshi chiqib turarekansanda degan gapni yahudiylar rasulullohga aytgan yahudiylar hozir bu narsani siz odamlarga mana shu dinni haqiqatiga ko'ra yetkazsangiz odamlar sizga aytyapti endi qarang shu gapni endi hamma narsang xato bo'lib ketgandan keyin shunday tuyuladida senga hamma narsa senga qarshi chiqayotganga o'xshab tuyuladi odam demak bundan ibrat olish kerak toki yahudiylarga o'xshagan bo'lib qolmang haq din kelganda eski dinni o'zi buzib yuborgani uchun hamma narsa unga haligi xato ekanda hama narsa harom ekanda deb oladiyu hoz ba'zilar senga qolsa hamma narsani harom qilib tashaysan senga qolsa hamma narsani a qili yuborsa deb hamma narsa hirk senga hamma narsa kufr deb oladi bunaqangi odat yahudiylarda bo'lgan endi shunda ozor dedi olloh hayzni mana hayz nimasi ozor erkakka ozor chunki hayz paytida ayol bilan qo'shilolmaydi mana ayolga ham ozor uni aytdik og'riydi qancha ayollar ibodatidan mahrum bo'ladi va hokazo endi shu ozor lekin kichkina ozor bu arab tilida chidasa bo'laydigan ozorni azan deydi azan agar chida bo'lmaydigan darajadagi qattiq ozor bo'lsa uni doror deydi doror endi hayz demak chida bo'lmaydigan ozor emas mana erkakka ham ayolga ham shuning uchun ham azan deyapti alloh taolo bunga yana bitta misol mana kofirlar musulmonlarga hech zarar berolmasligi haqidagi oyatda olloh taolo illa azan deydi kofirlar sizlarga hech zarar berolmaydi illo ozor beradi deydi mana bu dalilki ozor zarar emas u bu tabiiy narsa bu u zarar yomon narsa ya'ni zarar degani sizni yo'lingizdan o'z yo'q to'xtatib qo'yadigan narsa yani yahudiylar kofirlar mushruklar musulmonlarga ozroq ozor bera oladi to'g'ri lekin zarar bera olmaydi ya'ni bu dinni yo'q yu qilib yuborib musulmonlarni hammasini kofir qilib yuborib unaqa narsa qil olmaydi hayiz ham xuddi shunga o'xshab masalan azan deyilyapti yana bitta misol bunga deydi olloh minnat va ozor bilan sadaqalaringni botil qilib qo'ymanglar bu ham nima degani <lā tibata> masalan siz bitta miskinga sadaqa qilsangizda keyin borib turib ha unday edi bunday edi deb gapni ko'paytiraversangiz unga ozor u yoqmaydi minnat qilyapti deb o'laydi lekin chidaydimi o'sha uchun chidaydi ana o'shanda o'sha chidasa bo'laydigan ozorni olloh nima degan azan degan xuddi shunga o'xshab munofiqlar kofirlarni tanalarini ham aza degan olloh mana deydi ozorlarda qo'ying ularni demak bunaqangi gap so'zlar sizga zarar berolmaydi faqat nima beradi ozor beradi ozroq to'g'ri diligiz og'riydi boshqa bo'ladi lekin ozor emas maqsadimiz bu gaplardan o'sha hayzni olloh ana shunaqangi ozgina ozor deb nomlagan chidasa bo'ladigan ozor yani azan dedi keyingi masala hayz ko'rgan ayolni vati qilish haromligi buni rasululloh h allami so'zlaridan ha oldik qur'ondan oldik hamma narani qilaveringlar u bilan qo'shilmanglar dedilar vati degai jimo qo'shilish ya'ni ulamolarni bu narsada ijmosi bor xo'p xuddi shuningdek nifos ko'rgan ayol ham bir xil hayz bilan uni hukmi qo'shilish harom endi hayz vaqtida nimalar mubohligi nimalar muboh olloh azi jalla <laughs> aytgan has -ha ayollardan hayz vaqtida chetlaninglar dedi nimasidan chetlanamiz <laughs> yahudlarga o'xshab ayolni bir butun jismidan hammasidan chetlanamizmi <laughs> yoki <ki>, ba'zi hadislarda kelganidek <laughs> kindik bilan tizzani o'rtasidagi joydan chetlanamizmi yoki ba'zi hadislarda kelgandek faqat o'sha avratdan chetlanamizmi hayz o'rnidan uchala mazhab bor mana tushunarlimi birinchisi o'sha avratni o'zidangina chetlanasan ikkinchisi kindik bilan tizzani o'rtasidan chetlanasan uchinchisi ayol zotni hamma yog'idan chetlanasan degan bu yerda endi birma bir hozir bu mazhablarni qaysi to'g'riligini jamlab noto'g'risini noto'g'ri deb chiqamiz mana keltiradilar birinchi mazhab ayoldan hayz ko'rgan paytda faqatgina o'sha avratiga qo'shilishdan chetlaniladi bo'ldi boshqa hamma narsa halol ushlaydimi boshqa joyga qo'shiladimi endi o'zimizda aytgandek haligi shariatda sharm yo'q deydi mana misol tarzida aytyaptilar odamlar so'rolmay yuradi shu narsalarni shuning uchun aytish kerak buni erkak kishi xotini bilan o'tirib ovqat yeydi hayz paytida u bilan o'tirib bir choy ichadi boshqa qiladi bir joyda turadi uyda quchoqlaydi uni o'padi labini shimiydi tilini shimiydi hayz paytida qorniga vatiy qilib qo'shiladi kimdir aytishi mumkin qorniga qanday qo'shiladi deb semizroq ayol bo'lsa qorniga qo'shilsa bo'ladida uni qat qat qorn bo'lsa qo'shila oladi uni aks holda qo'shilib bo'lmaydi yani qorni yo'q bo'lsa va ko'kragini orasiga qo'shiladi deyapti bu meni gapim emas bu shayxni gapi ya'ni va sonini orasiga qo'shiladi deyapti xullas nima qilsa qiladi modomiki shu avratiga kirmasa bo'ldi hayz o'rniga ya'ni hattoki qarang shayhon buni o'zlarini aytmaganlar gapi bu dumbani orasiga qo'shilsa bo'ladi dumbaga kirmasa bo'ldi orqa avratga joiz deyilgan hamma narsani qiladi nima qilsa qayerdan shahvatini qondirishni imkoni bo'lsa qondiraversin ya'ni ijozat u illo jimo mumkin emas jimo nima dedik o'sha avratga qo'shilish ya'ni xuddi shunday orqaga ham orqa avratni orasiga qo'shilib agar shahvatini qondirsa mumkin deyildiyu lekin orqa avratga kirgizish mumkin emas hop bularni dalillari birinchidan mana payg'ambarimizni so'zi hamma narsani qilaveringlar dedilarmi farjga qo'shilishdan işte boshqa endi o'zingiz ayting inso bilan nima bor o'zi boshqa yana ana shu hozir geplir. gapirilgan gaplar borda boshqa nima bo'ladi endi yani. hamma narsa deb rasululloh bo'lmasa shuni aytarmidilar hamma narsa degani dalilki ko'p narsa bor ko'p ish qilsa bo'ladi ya'ni shuni lekin rasululloh kinoya qilib hamma narsa deb qo'yganlar odamlar hozir sizga hamma naraga bitta bitta dalil topib berishlingizni aytadida rasululloh endi boshqa qilgan ishlari yo'q bo'lganmi soniga qo'shilib qorniga qo'shildib deb o'tirishlari kerakmidi endi uni aytib o'tirilmaydiku bu ya'ni hamma narsa dedilar shuni ichiga kirib ketadi hamma narsa ya'ni bu sahih hadis bu xuddi shunday abu yana Iı, ikrimadan <laughs> u kishi ba'zi rasulull ayollardan rivoyat <laughs> qilganlar ke alayhi vasallam agar <laughs> hayz ko'rgan ayollardan bir narsani istasalar avratigagina bir narsa tashar ekanlarda ekanlar endi sizga savol nimasidan foydalanganlarboshqa nima qilsalar qilgan end sizga aytishlari kerakmi xotinlar bilan qilgan ishlarini avratiga bir narsa tashlardi degani ham u maqsad aytdikku avvalgi zamonlarda ayollarda o'sha hayz paytida xos hayz to'saydigan narsalar hozirgi kundagi bunaqa narsalar bo'lmagan shuing uchun bitta latta tashlab qo'yib avratiga deyilyapti xohlgan isini qilib yubor bu ham sahih hadis abu davutda mana a uni ustiga rasulullohni to'qqizta ayollari bo'lgan qarang a endi shu to'qqizta ayol bo'lgan paytda qaysi ko'rgan ayolga kelib shunaqa qilish shartmi endi joizligini ko'rsatish istaganlar yoki bo'lmasam xohlaganlar o'sha ayollardan bir narsani bu uslub aytdiku bu shariatga to'g'ri kelmaydi ya'ni ha u endi qiynalgan vaqtda bo'lsa kerakda u zarurat vaqti bo'lsa kerakda deb olish bir narsa joiz bo'lsa joiz bo'ladi to'qqizta xotiniz bo'lsa ham bo'lishi yani. mumkin ham emas edi aslida ya'ni masalan deyapti ho'p, hop keyingisi imom ibn jalid tobarik tafsirda keltirganlar masruq oysha onamizni oldiga borganda assalamu alinabiy va ala ahli yi degan oysha onamiz ey abu oisha ya'ni masruq marhabo kel deganlar izn berishdi masruq kirdi men sizdan bir narsa haqida so'ramoqchiman uyalyapman degan a shunda oysha onamiz aytdilarki men seni onangman deganlar so'raver sen o'g'limdeksan deganlar shunda masruh aytdilarki kishi qaysi paytda xotinidan nimalar haqqi bor shunda oysha onamiz aytdilarki hamma narsaga haqqi bor avratdan boshqa deganlar farj o'sha farj fars yani katta avrat o'haerdan boshqa hamma narsaga haqqi bor deganlar sahih bu mana o'sha rivoyathamma oshatoboriyda keltirilgan man bu yerda ham xuddi shu gap hamma narsa degandan bo'ldi endi maydalashmaslik kerak dalil dalil deyavermang hamma narsaga bo'ldi bilganingizni qiling endi o'sha orqa <laughs> avratga kirgizilmasa old avratga kirgizilmasa hayz paytida bo'ldi boshqa narsani bilganingizni qiling nima bilan qondirilsa qondirilsin shahvati ya'ni osha roziyallohu anhu bu narsalarni eng yaxshi biladigan ayollardan bo'lganlar rasulullohni ayollari u kishi chunki bu rasululloh bilan muomaladan o'rganganlarda bo'lmasa o'zlaricha pavo beribbrmaydilarku os rasululloh ham demak qilganlar shundan osha onamiz fatvo beryaptia o'zi qayerdan patvo beradi endi ahli ilmlardan kim aytgan bu gapni bitta sen aytding deb olsa kimdir birinchidan osha onamiz aytdilar mana ikkinchidan ibn keltirganlar aksar ulamolar mazhabi shu degan tafsirda keltirganlar hayiz ko'rgan ayolni farzidan boshqa hamma yoqdan foydalansa bo'ladi mana ibn hajar bo'lsa fathul fat keltirganlar bu ulamolardan sufyon savriy ahmad ibn hambar ishoq rahavai mazhabi faqatgina ya'ni farj mumkin emas qolgan hamma narsa mumkin degan hanafiylardan muhammad ibn hasan tahoviy ham shuni rojih degan ekan molikiylardan asbob shuni ixtiyor qilgan shofiylarni bir qovli shu ibn mozir ham shuni ixtiyor qilgan imom navoiy aytganlar shu rojih deganlar mana shofiy mazhabida ham dalil ya'ni shuni dalili quvvatli deganlar ibn hazm ham muhalla kitobida shunaqa degan ekan ana aytyapti erkak odam xotinidan hayz paytda hamma narsadan lazzatlansa bo'ladi illo farji mumkin emas degan va tashvir qilsa joiz hattoki degan ekan subhanalloh qarang bu endi mayli bu unga ijozat berishlik qiyin odamlar shunka o'tib ketib qoladi tashfir nima degani ayolini hattoki tashqi avratiga qilib qondirishi shahvatini o'zini ham xotinini ham kirgizmaydi faqat shafro degani o'zi bir narsani qirrasi deganida De? qirrasi degani ana shuni hatto joiz degan ekan hayz vaqtida endi bu juda o'tqazib yuboryapti chunki bu narsa o'zi u jardni yoqasiga borib o'ynatishda bu kim keyin uyog'a kolat beradi mayli shuning uchun ham i hazm o'zi zohirligiga borgan bo'lsalar kerak bu yerda juda zohirdan r qo'shilmasa bo'ldi deb mayli o'sha avratga tiginma boshqa joyga bilganini qilaveradi a faqat kirgizmasa bo'ldi deyapti xuddi shunday orqa avratga ham foydalanaversin kirgizmasa bo'ldi deyapti vaqt bu ikki ikkalasia orqa avrat xususan hamma vaqt harom hayz bilan boshqa vaqi tushunarli ho'pshunday qilib mana bu gaplarni keyin u tushunarli bu keyingi ikkinchi mazhab endi bu birinchi mazhab dedik ayollardan hayz payti chetlaninglar deganda kindik bilan tizzagacha bo'lgan hamma yoqdan chetlanish kerak degan mazhab bu demak kindik bilan tizzagacha bo'lgan joy izor bilan o'ralishi kerak degan bular bu endi bu gap bo'yicha erkak odam xotinidan kindigidan yuqorisidan foydalana oladi tizzasidan pastidan foydalana oladi shunaqa gap chiqadi endi bu be ittifoq halol tushunarli ya'ni kindigidan tepasi tizzasidan pasi, pasi. ixtilof nimada bo'lyapti demak shu kindik bilan tizzani orasidagi joylarda bo'lyapti shu yerda ixtilof qolyapti ha bular qayerdan oldi bu gapni ya'ni kindikdan pastiga ki teginish mumkin emas deb tizzagacha maymuna onamizdan kelgan m aytganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar ayollaridan bir ayol bilan mubosharat qilmoqchi ya'ni o'sha o'ynashmoqchi bo'lsalar teginmoqchi bo'lsalar hayz holatda bo'lsa u ayol izor <laughs> u'rashni <t giyti> buyurarekanlar <laughs> endi qarang birinchidan sizga savol maymuna onamiz rasululloh boshqa ayollari bilan nima qilayotganini ko'rganmi nima yo'q tabiiyki faqat o'zlarini hikoya qiladilar uks to'g'rimi ho'p oysha onamiz demak mana oysha onamizga boshqacha qilganlar oysha onamizga faqat avlatga teginmasin deyaptilar ho'p boshqa bilgan ishlarini qillar endi maymuna onamizgagina shunday qilganliklari u boshqalarga boshqacharoq qilgan bo'lsalar bildirmaydiki boshqasi nojoiz degani shunday qilganlar keyin aytdik avvalgi zamonlarda hozirgi zamondagidek ichki kiyimlar bo'lmagan faqat o'sha joydi yopib turadigan ana shu uchun bitta qilib bir bu farqi shunda ya'ni bu hadis bilan qisqasi oysha onamiz hadislari o'rtasida ziddiyat yo'q hech qanaqangi ya'ni ikkalasi ham bitta qilib jamlasa bo'ladi mana oysha onamiz ham aytganlar bir boshqa rivoyatda men rasululloh bilan bitta idishdan ikkalamiz ham junub holda g'usul qilardik men hayz bo'lsam menga izor u'radi dedilar izr o'raganlaridan keyin men bilan muboshirat qilardilar izor yuborganimdan keyin debdilar men bilan muboshirat qiladi muboshirat nima degani o'zi badan badanga tegishi degani quchoqlashadimi nima nima qilsa qiladi o'sha muboshirat deyiladi bu ham yuqorida teskari kelmaydi mana boshqa bir ivyatda men umusalamadan kelyapti endi um salama onamiz aytganlar men yotgandim bir yopinchiqda hayz ko'rib qoldim dedilar sekin to'shakdan tushib ketdim hayz kiyimimni olib keldim endi hayzga alohida kiyim qilib qo'yishgan ekanda mana shunda rasululloh anafuz anafusiy dedilar ya'ni hayz ko'rdingmi deganlar men ha dedim shunda rasululloh meni chaqirdilarda keyin men rasululloh bilan o'sha yopinchiqda yotdim deganlar demak hayz ko'rsa ham quchoqlab yotganlar masalan yopinchiqda bitta yopinchiqni tagida yotganlar o'sha yerda demak mana bu yerda ham hozir dalil shundanki qaysiga alohida bita izoh qilib qo'yganlarda shundan hozir masala endi bu hadislar bilan yuqoridagi hadislarni jamlaganda xulosa shunday bo'ladiki bu mazhabda ham ko'p odamlar aytgan ya'ni xulosasi kerak bizga xulosa bu ehtiyot uchun ya'ni kindikdan pastiga teginma tizzagacha degan narsa ehtiyot uchun masalan ba'zi ulamolar aytgan ekanki agar kishi shahvatiga jilovlay olmasa mayli unaqangi qilib haligi jardi e, yoqasida o'ralashmasin yoki masalan agar bitta odam endi taqvoliroq bo'lsa o'ziga ishonsa iymoniga yoki shahvatini jilovlashga ishonsa <manyu> yuqorida ibn hazm aytganchalik ham qilversin nimani qilsa agar bu odamiga qarab o'zgaradigan narsa ehtiyot shu ya'ni hayz o'rniga teginmaslik ehtiyot lekin songa boshqa joyga teginishlikni zarari yo'q o'zi e, bu masala endi bir olam olamshumil narsa emas ya'ni endi ho'p shu songa teginmasa nima bo'lardi endi lekin u hukmda endi bu hech narsa o'zgarib qolmaydi aslida ya'ni endi uchinchi mazhab bo'lsa u umuman <laughs> marjuh mazhab ya'ni umuman teginma dediyu ayollardan chetlaninglar deganda ayollarni zohirini olib umuman tegimay qo'yishi hech qayerga ushlamaydi ham uni najas bo'ladi deb o'ylaydi buni shoz mazhab ya'ni, <laughs> yani noto'g'ri mazhab bu ibn abbosdan rivoyat qilishgan u noto'g'riligi uchun gapiriladi ibn abbosdan ham hattoki zaif emas nima emish maymuna onamizni bitta cho'risi bo'lgan ekan o'sha cho'ri ibn abbosnikiga bor desalar qarasa ibn abbosni xotinini to'shagi alohida emish ibn abbosni o'zini to'shagi alohida emish umumn bir biri bilan yotmagan nima bunday qilasizlar desa ibn abbos aytganimizki hayz vaqtida xotiniga xotini unga aytgan ya'ni ibn abbos tegmay qo'yar ekan degan umuman olga yaqinlashmay qo'yar ekan bu gap maymuna onamizga borganda maymuna onamiz keyin raddya berganlar ibn abbosga deyilgan xolasi bo'lganda nima qilyapti u rasululloh men bilan yotardilar degan bitta izorni o'ratib olib deganlar bu rivoyat aslida mana ma'muna onamiz unga radiya beryapti ham birinchidan ikkinchidan o'zi sahih ham emas bu umuman ya'ni yahudiylarda shu bu boshqa xonaga ko'chib olish ayol kishi hayz ya'ni ho'p xullas tushunarlik bu mavzu keyingi masalaga o'tamiz keyingi masala erkak kishi xotini <laughs> poklangandan keyin ham g'usul qilmaguncha qo'shilolmaydi joiz <laughs> emas ya'ni hayizdan tugadigan bo'ldi degani emas hayzdan tugaganga qo'shimcha nima bo'lishi kerak u g'usul qilishi kerak ayol kishi ana shundagina qo'shilishga haqqi bo'ladi bunga dalil ollohni so'zi bundan boshqa gapga <laughs> hojat yo'q mana toki ayollar hayzdan tozalanmaguncha ularga yaqinlashmanglar dedi keyin <laughs> bo'ldimi yo'q faida tatoharna dedi keyin hayzdan tozalangandan keyin qachonki keyin poklansalar olloh bergan tomondan kelaveringlar dedi ikki xil kalima ishlatildi shunda qarang hayzdan tozalanishga olloh dedi keyin undan keyin tatoharna dedi u yathurnadan kuchliroq lug'atda bu hayzdan tozalanishga tatohora deyilmaydi de. yuvinishga tatoxora deyiladi ana shu oyat ochiq dalilki de. hayzdan tozalangandan keyin bo'ldi qo'shilib ketavermaydi masalan bitta qilib g'usul qilib olasan u g'usul qilib chiqadi keyingina qo'shilishligi joiz bo'ladi olloh buyurgan tomondan ya'ni buyurgan tomonga bunday har xil ixtiloflari keltiribdilar bunga hojat yo'q oyat ochiq nas undan keyin hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas ya'ni keyingi masalada aytilnyapti mana shayx islom temir rahllohdan so'ralingan majmura fatavo kitobida keladi ayol kishi hayzdan tozalandi suv topolmasachi o endi eri bilan qo'shilmoqchi 'usul qilmasdan oldin shu qo'shilsa bo'ladimi <im> deyilgan temir m javob berayotgan ekanlarki ayol kishi agar hayzdan tozalansa hayzi to'xtasa eri asli qo'shilmasligi kerak 'usul qilmaguncha endi bu g'usulga qodir bo'lganda va agar g'usulga qodir bo'lmasa suv yo'qmi sovuqmi kasalmi nima bo'lsa ham masalan tayammum qiladi ayol eri qo'shilishi uchun tayammum qiladi keyin namoziga ham boshqasiga ham to'la lekin o'sha eri qo'shilishi uchun ham kerak bo'lsa nima qilish kerak suv yo'q bo'lsa suv ishlatishga qodir bo'lmasa tayammum qilish kerak hazi tuggandan keyin bu jumhur ulamolar mazhabi imom molik imom ahmad imom shofiylar mazhabi sahobalardan ham kelgan bu o'n nechta sahobadan kelgan ekan xuoladan kelgan va hokazo qur'on ham shunga dalil deb buni tushuntirgan ekanlar bu ham tushunarli xullas keyingi masala hal tujbarul hatta hatta yatiha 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 zawjuha zawjuha bir odamni xotini agar xristian yoki yahudiya bo'lsa musulmon erkakni xotini qo'shilgandan keyin erkak xotin o'sha ahli kitob xotinini g'usul qilishga u majburlay oladimi mana hozir xristianni rusga uylanyapti kimlardir karisga uylanyapti boshqaga uylanyapti o'sha xotinlarga endi g'usul qil deya oladimi majburlab bor qichiqd deb yoki masalan hayzdan keyinmi yoki qo'shilgandan keyinmi nimadan keyin bo'lsa ham ulamolar ixtilof qilgan ekan ahli kitoblar ayollari g'usul qilishga kerakmi yashasa musulmon bilan masalan imom molik aytgan ekanlar ha degan ekan 'uzul qilish kerak hositan hayzdan keyin degan ekan chunki eriga halol bo'lishi kerak dedikku hayzdan keyin agar 'usul qilmasa halol bo'lmaydi deyildi husul qilish kerak degan shuning uchun hayzdan keyin va olloh taolo aytgan ularga yaqinlashmanglar to poklanmaguncha poklansa keyin yuvingandan keyin yaqinlashinglar de bunda ajratmadiku to'g'rimi musulmonni ayolimi u poklangan hayzdan xristianni ayolimi hammasi demak hayzdan poklangandan keyin eri unga qo'shilish uchun u 'usul qilishligi kerak hop yana bir rivoyatda bo'lsa imom malik aytgan ekanlar hayzdan husul qilishga majburlay olmaydi chunki uni e'tiqodida bu yo'q degan ekan chunki alloh taolo mana ayollarga olloh ularni bachadonida berkitayotgan narsalarni berkitishlari bachadonda yaratayotgan narsani berkitishlari halol emas degan agar allohga oxirat kuniga iymon keltirsalar degan nima demoqchi bu yerda keltirib ya'ni idda o'tirish masalasini mana qarang olloh taolo bachadonda homila bo'ldimi hayz bo'ldimi nima bo'ldi iymon ahliga qaydlab qo'ygan agar ayollar allohga oxiratga iymon keltirganlar bo'lsa bekitmasin degan lekin bu dalilga tushmaydi sabab olloh yoda qo'rqitish uchun aytgan ya'ni mo'minamisan hayzni berkitma degan bu degani kofir bo'lsang berkitaver degani emas dgasaan erkakmisan baunday qil deysizu bu degani ayol bo'lib ketmas ayol bo'lib ketaver degani emasku unga xuddi shunga o'xshab mo'minaga hayzingni berkitma iymoning bo'lsa degani bu degani kofir berkitib bo'lsa bo'ladi degani emas yoki kofir endi qilsa kofir ayol uni 'usul qilmasa bo'laveradi degani emas bu haza aytgan ekanki la ikrohi din degan ekan dinda majburlash yo'q shuning uchun uni biz usulga majburlay olmaymiz degan ekan lekin shayx mustafo aytganlarki to'g'ri lekin vallohu alam u yerda hozir ayolni biz o'zini shaxsiy ishi bo'lganda majburlay olmasdik hozir erni yani ham bu yerda taul borda degan ana shu uchun mana erga olloh yaqinlashma deyapti xotiningga to haysdan keyin usul qilmaguncha deyapti shu uchun rojihi erkak majburlay oladi ayolni o'zini ishi uchun bo'lsa majburlamaysiz mayli <inares> masalan junub bo'lgandan keyin g'usul qilish <inares> yani. u emas xristian ayolga chunki uni erkakka zarari yo'qda junibikn ustiga qo'shilsa bo'laveradi lekin hayzdan tozalangandan keyin erkak majburlashligi kerak bo'ladi chunki g'usul qilmaguncha qo'shilolmaydi erkak odam halol masungami farqi shunda ya'ni xullas o'sha xristian yahudiya ayollar o'zini shaxsiy ishi bo'lsa u qilgan qilaversin erkakka zarari yo'q o'rinda lekin agar erkakka taalluqli narsa bo'lsa unda erkak uni majburlashga haqqi bo'ladi keyingi masala ayol kishi bir sariq rang yoki qon ko'rsa hayz kiymasdan turib ya'ni hayz qon emas sarg'ish boshqa qonlar nima qiladi buni avvalham darslarda aytgandik xulosasini aytib o'tamiz o'chib ham ketibdi mana bu ya'ni oysha onamizdan kelgan rivoyatlarda bor bu narsa yo'q boshqa rivoyat ekan bu ya'ni qisqasi bu narsada ya'ni hayz qoni aniq kelmaguncha hayz hisoblab to'xtatilimaydi sarg'ish rangli suyuqliklar qizg'imtir suyuqliklar kelaversa hayzdan avval bu hali hayz degani emas to'xtab turish kerak ochiq shovullab o'sha xususan birinchi kuni kelayotganda ko'proq keladiyu hayz ana o'shanaqa kelmaguncha hayz deb turib namoz ro'zalari to'xtatilnmaydi yoki erini qo'shilishligini ham to'xtatilinmaydi joiz qo'shilishligi mana atoga aytilngan ekan hayz kunlarida qip e, qizil hayz qoni kelmasdan masalan sarg'ish rang keladi hayz qonidan avval nima deysiz shunga deganda shunda e, ato aytgan ekanlarki hayzmi u deganda yo'q deganlar namozni tark qilmaydi aniq qonni ko'rmaguncha deganlar men qo'rqamanki u shaytondan bo'lishi mumkin namozidan man qilib qo'yish uchun qonga o'xshagan narsalarni chiqaraveradida namozni tezroq o'qimay qo'ysin deb degan bu atoni fatvolari ho'p <gob>, keyingi masala agarda ayol agar kishi poklikni ko'rsa ya'ni toza bo'ldi hayzdan suv topolmadi husul qilishlik uchun tayammum qiladida eri unga qo'shilaveradi buni ham aytdik yuqorida er unga qo'shilaveradi bu ham atodan kelgan ekan mana va hasan vasiddan ham kelgan ekan ho'p shunda to'xtasak bo'ladi bu fatvolar hali inshaalloh davom etadi keyingi masala nifos haqida ekan keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu alam bismillahi rohmanir rohiym shayx mustafa adaviy hafizoullohning al jami aka kitoblarini sharhida davom etamiz bugun o'ttiz birinchi mart ikki ming yigirmanchi yil bir yuz ellik uchinchi sahifaga aytgan ekanmiz nifos ko'rgan ayol hayz ko'rgan ayol bilan hukmlarda bir xilligi ya'ni eri unga qo'shilmaydi to poklanmaguncha va poklangandan keyin ham g'usul qilmaguncha o'tdik shunda <im temir rahmahullah> shundamajun fatova kitobidan fatvolarni keltirgan ekanlar bu tushunarli keyingi mavzuga o'taveramiz keyingi mavzu erkak kishi xotini hayzining eng bosh kunlarida xotini bilan o'ynashishi joizmi yoki kutib turish kerakmi bir muddat endi kimdir <imdil> aytishi mumkin eng hayzni bosh kuni nima farqi bor chunki hayzni bosh kunida hayz ko'p keladi judayam oshib toshib to'lib toshib keladi masalan o'sha to'lib toshib kelayotgan kunda teginmay turgan afzalmi masalan xotiniga teginmay turgan degandan maqsad bu yerda ya'ni o'sha avratdan boshqa joyga ham yoki farqi yo'qmi o'sha birinchi kunida ham teginsa bo'laveradimi mana oysha roziyallohu anhudan hadis kelgan imom buxoriyda birimiz hayz bo'lardi deganlar de onalarimiz ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam u bilan o'ynashishnitc qilishlikni istardilar shunda hayzi favvora bo'lib yotgan paytida deyaptilar qarang ya'ni o'sha to'lib toshib kelayotgan paytida ilk kunlarida hayzni rasululloh sollallohu alayhi vasallam izor o'ra derdilarda keyin teginaverardilar mana bu dalilki bir kun kot endi degan narsaga dalil yo'q hayz birinchi kunlari to'lib toshib yotgan bo'lsa ham kerak bo'lsa hayz o'rnidan boshqa joyga teginib foydalansa bo'laveradi lekin bir narsani ogohlantirar ekan oysha onamiz qaysilaring avratiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avratiga molik bo'lganday molik derkanlar ya'ni bu bilan masa, ke, odam ko'zi yetmasa jardi yoqasida o'rmalamasin deganlar ko'zi yetmaydimi avratiga molikligiga erkak odam lekin masalan xotin biladi erini eri keyin haligi bosa tursa bilmay qoladi ko'ziga qon to'lib o'shanaqa bo'lsa agar uzoqroq turish kerak chunki o'sha harom ishni qilib qo'ymasin hayz vaqtida qo'shilib ya'ni rasululloh o'zlariga molik bo'lganlar shahvatlariga ya'ni eng katta bitta da dalil masalan shahvatlariga molik bo'lganliklariga qarang rasululloh xotinsiz qolgan paytlarida hadicha onamizdan keyin oysha onamizga uylanganlar hali unda qarimaganlar rasululloh qirq yoshlardan keyin bo'lgan bu qirq ikki yosh qirq uch yosh yani, erkak kishida xususan rasulullohni quvvatlari shundoq turgan bo'lgan lekin olti yoshlarida rasululloh oysha onamizga uylangan bo'lsalar qo'shilmaganlar to'qqiz yoshlarigacha to'g'rimi ha o'shangacha qo'shilmaganlar bu narsada endi kimni sabri yetadi aslida oldida qiz bola tursa teginmaydi uch yil mana o'sha osha onamiz so'zlarini shuning uchun ham tasdig'iki bu kim rasulullohdek shahvatiga moyil deganlar hech kim bu narsaga ko'zi yetmaydi shuning uchun ham u narsada haromni atrofida o'rnia emas o'tgan darsdagi ibn hazm fatvosida ham shuni aytdikku qo'shilmasada o'sha avratiga ishqalab bo'lsa ham shahvatini qondirsa joiz dediyu ibn hazm o'shanda aytdik bu yaxshi emas bu atvo chunki u undan uyog'iga hech kim keyin kafolat berolmaydi u soniyalar ichida bir narsa bo'lib ketib qoladi keyingisi erkak odam hayz ko'rgan xotini bilan uxlashi joiz bitta yopinchiqqa o'ranib ham yotaveradi va hayzga poklik vaqtidan boshqa kiyim qilib qo'yish mustahab endi bu ham avvalgi zamonlarda hozirgi zamondagi narsa bo'lmagani uchun hozir shart emas bu mayli ichki kiyim boshqa bo'lsin mayli lekin asli kiyim qilib qo'yish u shart emas maqsad hayz tegmasin odatiy kiyimga ya'ni imom buxoriyda hadis keladi umulama aytadilar men payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan bir yopinchiqda yotgandim hayz ko'rib qoldim shunday sekin chiqib ketdim rasulullohni qo'yidan chiqib ketganlarda yopinchiqni ichidan keyin hayz kiyimimni oldim rasululloh hayz ko'rdingmi deganlar hu hayz kiyimni olgandan bilganlarda shunda ha dedim meni chaqirdilarda de. keyin o'sha bitta yopinchiqda men rasululloh bilan yotdim deganlar ya'ni mana bu dalilki hayz ko'rgan xotin bilan bitta yopinchiqni ostida o'ranib quchoqlab yotaveradi u najas degani emas naroqa yotish kerak degani emas u ya'ni u yahudiylardan kirgan e'tiqod u va imom muslimda ham kelgan bu rivoyat keyingi hadis agar bir kiyimda hayz ko'rib qolsa u kiyimni qanaqa qilib tozalaniladi mana asmo aytadilar bir ayol keldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldiga aytdiki birimiz kiyimida hayz ko'rib qolsa nima qilish kerak shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar uni ishqasin deganlar tahudu degn ishqasin so'ngra uni chertsin ya'ni haligi hayz qoni qotib qoladiyu kiyimda o'shani tozalash uchun endi uni bunday ishqalab ishqalab keyin chertib chertib tashlasin deyinyapti suv bilan so'ngra uni suv bilan quysinda yuvib tozalab namoz o'qiyversin deganlar endi maqsad toza bo'lsin chertasizmi ishqalaysizmi endi rostdan bugungi kunda mana kir moshinaga tiqib yuborsa toza qilmaydi hayizlarga o'xshagan narsalarni shuning uchun ham uni alohida yuvib olish kerak hamma kiyimni rasvo qilmasdan uni alohida yuvib olishlik kerak ularni aslida shu narsaga masalan endi juda uzoq ehtimolu lekin erkakni kiyim kechagi bilan masalan ayol kiyim kechagini yoki qizni kiyim kechagini qo'shib yuvmaslik ham kerak shu uchun aslida xususan masalan erkak kishini ichki kiyimlari bo'lsa mani kiygan boshqada u suvda uyg'onishi mumkin yana manilar qizni kiyimini ham o'shanga tiqib yuborsa erni kiyimini ham o'shanga tiqib yuborsa masalan u bo'lib qolishi mumkin u to'g'ri uzoq ehtimol lekin bu ehtimol bor narsa bu o'zi odatda masalan ko'pincha odamlar savol beradiki azil qilib ham qanday homilador bo'lib qolyapi azil qildi deydi ya'ni, yani erkak ayol qo'shiladida tashqariga to'kdi urug'li deydi qanday homilador bo'lib qolyapti ana shu artingan lattasi bormi salfetkasi bormi nimasi bor ana shunda ilashib qoladida yuradi u jonivor ya'ni mani yuradi u yashaydi uzoq muddat u ana shundan u homilador bo'lib qoladi yani. maqsad bu yerda ham hozir o'sha hayzni tozalasin degan ishqirab tashlab qotib qolgani boshqasini tozalasin degan oysha roziyallohu anhu aytadilar birimiz <laughs> hayz ko'rib <kurup> qolardi <laughs> so'ngra <laughs> o'sha qonni chertib chertib tashlardida kiyimidan toza bo'lganda hayzda ya'ni yuvardida keyin ustidan suv quyib uni va e, boshqa joylariga ham suv quyib hamma yog'ini so'ngra namoz o'qirdi ya'ni birinchi o'sha hayz bo'lgan joyda yuvib olishga tanbeh berilyapti hamma yoqqa yoymaslik uchun najosatni tozalashda bitta sunnat mana shu badanda bo'ladimi kiyimda bo'ladimi najosat tozalashda o'sha najosat joyini birinchi yuvib olish kerak hamma yoqqa uni sachratmaslik uchun ya'ni bu ham hadis keyingisi adi ibn dinordan keladi mehsondan eshitdim deydilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan ekan bu ayol hayz qoni kiyimga tegishligida uni rasululloh bir cho'p bilan ishqab tashlada keyin suv va sidr bilan yuv degan ekanlar sidr sovun endi avvalgi zamonda sidr degan o'simlikni sovun o'rnida ishlatishgan hozirgi o'rinda shu sovun parshor shunga o'xshagan narsalar ya'ni xullas oddiy kiyim yuvishdan ozroq e'tibor bilan yuvish kerak uni bunday boshqa oddiy najsga tegmasda o'zi qon ketishi qiyinku masalan keyingi fatvoga o'tamiz ayol kishi o'sha hayz ko'rib qolgan kiyimida keyin namoz o'qiyveradi agar uni ishqalab chertib suv bilan yuvib tashlagandan keyin ya'ni hayz tiygandan keyin ko'nglim bo'lmayaptida degan gapga hojat yo'q yuvib tozalab tashladimi namoz o'qiveradi mana imom buxori da hadis kelgan oysha onamiz aytganlar birimizni o'zi bitta kiyimidan boshqasi bo'lmasdi deganlar o'shanda ko'rib qolardi hayzni ham boshqa kiyimni o'zi yo'q ana shu uchun ham o'tgan darslarda aytdikku kiyim kiyib cho'milgandir degan gapga hojat yo'q mana oysha onamiz aytyaptilar ya'ni yalang'och cho'milngan bitta kiyimni kiyib cho'milib keyin kiyimni nima qila yalang'och o'tiramiz turguncha o'zi bitta kiyimimiz bo'lardi deganlar va o'shanda hayz ko'rib qolardi va keyin agar unga bir qon tegib qolsa tupugi bilan bunday artib artib chertib chertib tashlab tirnog'i bilan yuvib taslab qirib tashlab namoz o'qiverardik deganlar ya'ni di endi yani, bu ham o'sha suv ham tanqis bo'lgan paytdada bu qarang hattoki shu darajada qiyin hayot bo'lgan suv ham yo'q tupuk bilan bo'lsa ham bunday tuplab haligi qonni ketadiku baribir oz yuvib yuviborib shunday ya'ni ishqarib chiqarib tashlab namoz o'qivrdik deyaptilar endi albatta ko'p bo'lmagan bo'lsa kerakda endi u masalan ozroq teyib ketgan sachrab ketgan boshqa keyingisi imom muslimda keladi hadis osha roziyallohu anhu aytganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kechasi namoz o'qirdilar men u kishini yonida yotardim hayz holda meni ustimda bir yopinchiq bo'lardi va ba'zisi rasulullohni ustida bo'lardi yonlarida ya'ni bitta yopinchiqqa rasululloh ham yopinib oysha onamiz ham yopinib rasululloh namoz o'qiyaptilar oysha onamiz o'ranib yotibdilar unga uzunroq bo'lgan bo'lsa kerakda endi yopinchiq ba'zi qismiga oysha onamiz o'ranib olganlar ba'zi qismida rasululloh namoz o'qiyaptilar mana bu, bu, da <laughs> bu dalilki hayz ko'rgan ayolga o'shanga masalan kiyimi tiyib turishi namozni buzmaydi odamni badani tiyib turishligi masalan namozni buzmaydi va keyin hayz ko'rgan ayolni yonida namoz o'qish najasni yonida namoz o'qish degani emas bu naroqqa bor men namoz o'qishim kerak sen nopoksan deyilmaydi rasululloh yonida namoz o'qiyapti osh onamizni mana uni <Sessizlik> ustiga aytdikku avvalgi zamonlarda uylar tor bo'lgan rasululloh sajda qilsalar osha onamiz yotgan bo'lsalar sajdaga joy qolmagan oyog'imga de, teginardilar deganlar bunday de, oyog'imni yig'ishtirib olardim sajda de qilardilar deganlar shu darajada de, uylar tor bo'lgan yani mana maymuni onamizdan keladi payg'ambarimiz salllohu alayhi vassallam namoz o'qiganlar ustilarida bitta yopinchiq bor edi ba'zi qismi esa ba'zi xotinlari dedi deyaptilar hayz edi de xotinlari rasululloh namoz o'qiverardilar ustlarida o'sha yopinchiq bilan demak boshqa onalarimizda ham bo'lgan ekanda bu mana maymun onamizda ham yuqorida oysha onamizda bo'lgan bo'lsa keyingi masala hayz qonining najasligi bu tushunarlik imom naviy imom muslimni sharhida aytganlar ijmo bor hayz qonini najasligiga buni asmoni hadislari bunga dalil aytganlar bir ayol payg'ambarimiz alllhu alahi vasallam oldlariga keldi yuqoridagi hadis kiyimiga hayz tegsa nima qiladi dedi rasululloh ishqalab tashlab so'ngra uni tirnog'i bilan chertib chertib suv bilan yuvadi dedilar suv quyib yuvaib keyin namoz o'qiveradi dedilar xuddi shuningdek imom ijmoni naql qilgan ya'ni hayz qoni najasligiga tushunarli keyingi masala hayz ko'rgan ayol bilan mubosharat qilish ya'ni jimodan boshqa hamma ishlarni qilish buni o'tdik yana keltiribdilar qiziq mana mayli hadisni o'qiymiz osha roziyallohu anhu aytganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam men hayz holimda men bilan mubosharat qilardilar ya'ni er xotin qiladigan o'yin kulgilar qo'shilishdan boshqa hammasi va boshlarini masjiddan chiqarardilar etikofda o'tirganlarida men hayz holida yuvib qo'yardim mana bu dalilki hayz ko'rgan ayol masjidga kirmaydi mana birinchidan shuning uchun rasululloh masjidda etkof o'tirsalar osha onamizni hujralariga boshlarini kirgizganlar eshigi bo'lganda hujrani masjidga qaragan osh onamiz uyni ichida rasulullohni boshlarini yo'ib qo'yar ekanlar hayz holida bu najas emas degani hayz ko'rgan ayol ya'ni, yani. keyingisi erkak odam hayz ko'rgan xotinini qo'ynida bag'rida namoz o'qi e, qur'on o'qiydi qur'on o'qiydi bu ham aslida kimdir aytishi mumkin endi boshqa joy yo'qu qur'on o'qigan deb maa rasululloh bunda o'sha yahudiycha e'tiqodlarni botil qilib ko'rsatib berganlar boshqa joy ko'p qur'on o'qigan lekin bunday osha onamizni bag'rilariga boshlarini qo'yib hayiz oysh onamiz rasululloh yotib qur'on o'qiganlar endi mana bu ham o'z navbatida qur'onni yonboshlab o'qish ham joizligiga dalil to'g'ri ilmga masalan odob aytdik biz o'tirib o'qisa yaxshi lekin hamma vaqt xususan masalan qur'on yodlayotgan odam charchab ketadi faqat o'tirib o'qi desangiz unga yotib ham o'qiversin yonboshlab ham o'qiversin rasululloh ham mani yonboshlab ya n hayz ko'rgan ayolni bag'riga yonboshlab qur'on o'qiganlar bunda eng yaqin holatda bo'ladimi o'sha hayz o'rniga buni ustiga avvalgi zamonlarda aytdik hozirgidek bunday saqlanadigan kiyim kechak latda putalar bo'lmagan yana lekin shu darajada rasululloh joizligini ko'rsatib berganlar mana mana osha onamiz aytyaptilar payg'ambarimizlayhi vsllm quron o'qidilar boshlari meni bag'rimda turardi deganlar men hayz bo'lardim deganlar xuddi shuningdek hayz ko'rgan ayol bilan yeb ichish joiz bu ham yahudiycha e'tiqod qilib ko'chaga chiqarib qo'yilmaydi imom muslimda keladi rivoyat oysha onamiz aytganlar men suv ichardim hayz holida so'ngra payg'ambarimizga uzatsam suvni og'izlarini rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni og'zim o'rniga qo'yardilarda ichardilar subhanalloh man qarang shu darajada o'sha şey yahudiycha e'tiqodni botil qilib ayol kishiga uni haligi hayz paytida o'zini bir najasdek his qilmasligini tushuntirmoqchi bo'lganlar mana oysha onamiz hayz bitta qadahdan stakandan suv ichsalar piyoladan rasululloh olyaptilarda bosh joyidan ichsalar bo'ladiku yo'q oysha onamiz labini qo'ygan joyidan lablarini qo'yib ichyaptilar odamlar endi masalan dinda romantika bormi deydiyu mana mana hays holida ham romantika bor hayz holida ham bo'lmasam buday odatda ya'ni er xotinlik hayotida yo'q bo'lib ketadiku o'zi bunaqa narsalar lekin rasululloh bilan oysha onamiz o'rtasida yo'q bo'lmagan bu narsa endi bundan ham oshib tushgani qarang men bir suyak kamirardim deganlar ataarraqul irq degani haligi go'shtni suyakdan shilib olgandan keyin suyakda oz moz qoladiyu baribir go'shtlar shu'rra qilib qaynatsangiz masalan oz moz qolib ketadi shuni kamiriladiku ana shuni taarruqul irq deyiladi ya'ni suyak yani kamirish men suyak kamirardim hayz holimda deganlar rasulullohga uzatsam endi go'shtni o'zi yo'q bo'lgan bo'lsa kerakda suye kamirilyapti rasulullohga uzatsam rasululloh shu meni og'zim teggan joyga og'zlarini qo'yib kamirardilar deganyan og'izlarini qo'yib yerdilar deganlar bu ham xuddi yuqoridagi narsani tasdig'i uchun ya'ni hayz ko'rgan ayol najas emas uni sulagi ham og'zi ham najas emas opadi uni og'zi teygan narsa najas bir jirkanch narsa emas uni ya'ni endi aslida bu demak bizga qancha narsa hali yetib kelmagan rasulullohni oilaviy ishlarida qancha bunaqangi er xotinlik ishlari bo'lgan ba'zisini aytyaptilar aytmaganlari qancha oyisha onamiz masalan bu dalilki ochiq u masalan olloh yo'lida de yashash degani unaqangi o'yin kulgini yo'qqa chiqarmaydi u er xotinni yashashligida ya'ni bo'lmasa mana hozir u boshqa joydan yeyversalar ham bu tabiiy holku keyingi mavzu hayz ko'rgan ayol erini boshini yuvib qo'yadi sochini tarab qo'yadi bu ham xuddi shunday o'ztarolmaydimi odam o'zi boshini yuvib taraydi to'g'rimi odatda Lekin, lekin bu ham endi shu er xotin o'rtasidagi bir muomala oysha onamiz aytganlar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni boshlarini tarab qo'yardim hayz holimda ya'ni yuvibda yuvib tarab qo'yardim deganlar endi kimdir masalan aytmasligi uchunda bu ha qo'llari teggan bo'lsa rasulullohga kiyimlari teggan bo'lsa quruq bo'lganda demasligi uchun aytilyaptiki yo'q boshni yuvib qo'ysa qo'l nam tiyadiku demak nam tegsa ham qo'ldan bu najas degani emas ya'ni imom buxoriyda hadis keladi urv aytganlar u kishidan so'ralingan hayz ko'rgan xotinim menga xizmat qilsinmi degan yoki o'sha hayz ko'rgan ayolim meni yaqinimda yotishi joizmi yoki junub holda? shunda urv aytgan ekanlar hammasi bu oson ish degan ya'ni hech qisi yo'q yotadi yoningda hayz ko'rganmi junub bo'lganmi farqi yo'q deganlar va hammasini bunga meni ham xotinim xizmat qiladi menga degan ekanlar biror kishiga bunday bir gunoh yo'q oysha onamiz menga aytganlar u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sochlarini tarab qo'yar ekanlar hayz hollarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanda masjidda itkof o'tirgan bo'lar ekanlar osha onamizga boshlarini chiqarar ekanlar hujrani eshigidan ya'ni oysha onamiz hujrada rasululloh masjidda shunday qilib hayz holda sochlarini tarab qo'yar kanlar shuningdek hayz ko'rgan ayol erini qolgan jasadini ham yuvib qo'yishligi joiz ya'ni xotin kishi erini cho'miltirib qo'yishligi hushqisi yo'q bunda hech qanday monilik yo'q bunda ba'zi asarlar ham kelgan endi hayz holatidaki joiz boshqa vaqt b mana ibn umar aytar kanlar u kishiga joriyasi chuvrisi hayz holatida oyoqlarini yuvib qo'yar ekan ibn sahih ibn mardan kelgan mavquf asar bu boshqa rivoyatlarda hamana keltirilyapti hop keyingi masala vida la yalzamul haiz tofa ifoda buni avval kitoblarda ham aytib o'tgandik agar ayol kishi hajga borsa masalan hamma hajni amallarini qilib bo'lgandan keyin hayz ko'rib qolsa oxirgi vidolashish tavof qolib ketgan bo'lsa lozim emas tashlab ketaveradi oxirgi tavof lozim emas arafatda turib qurbonlik kunlarida taofil ifodani qilgan bo'lsa bo'ldi nima edi qurbonlik kunidagi tavof hajda ya'ni oysha roziyallohu anhudan keladi u kishi aytganlar rasululloh sallohu alayhi vasallam ya rasululloh soiya bintham hayz ko'rib qoldi deganlar ya'ni, yani hajda bo'lgan bu boshida oysha onamizn ko'rib qolganlar oxirida ketishda endi sofiya onamizni ko'rib qolganlar oysha onamiz endi shuni borib suyunchi olyaptilarda rasulullohga sofiya hayz ko'rdi endi deb avval men ko'rgandim endi sofiya ko'rdi deganlar shunda <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki ha endi u bizni ushlab qolami deganlar ya'ni avval o'zi oysha onamiz kutganlarda haizdan toza bo'lishligini keyin toza bo'lganlaridan keyin qolgan ishlarini qildirib endi ketamiz deb tursalar endi sofiya onamiz hayz ko'rgan ha tavof qilmaganmides bilan deganlar ya'ni qaysi tavof bu qurbonlik kundagi ifoza shunda ha qilgandi deyishgan shunda unda chiqaver deganlar ya'ni ketdik bo'ldi qolib ketaversin tafvido ya'ni oxirida vidolashish uchun qilinadigan tavob shart emas hayz ko'rgan ayolga hop endi agar tafii qilmagan bo'lsa ham bo'ladi kutadi iloji yo'q agar bugungi kunda endi samolyot kutmaydi tashlab ketmaydi desa ketadida keyin qilib beradi qachon bo'lsa ham keyin boshqatdan qilib berishliga to'g'ri keladi bo'lmasa bo'lmaydi ya'ni ibn abbos roziyallh anhudan keladi hayz ko'rgan ayol hayz ko'rib qolsa ketib uboraverishliga ruxsat berilgan deyapti bu ham qachon o'sha yuqorida aytilgandek tovfi ifoni qilgan bo'lsa keyingi riyat shunaqa ekan keyingi hadis hay ko'rgan ayol namoz ro'zani tark qiladi o'qimaydi naflimi farzimi farqi yo'q Yo, bu ham Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar ayol hayz ko'rsa namoz o'qimaydi ro'za tutmaydi to'g'rimi deganlar mana shu ayolning dini noqisligi Mana, demak ayollarning dini noqis deganda taqvo qilsa ham hech qachon erkakdeay bo'lolmaydi degani emas erkakdan o'tib ham ketadi kerak o'zi taqvo qilsa lekin amalni soni borku o'sha jihatdan noqis masalan bir yilda erkak odam masalan yuz ming ikki yuz ming rakat namoz o'qisa ayol odam tabiiyki o'shani yarmini o'qiydi to'g'rimi odatda yoki yarmidan ko'prog'ini o'qiydi qayi bo'lau adad jihatdan dini kamroq lekin quvvat jihatdan kuchli bo'lishi mumkin kam bo'lsa ham quvvati jihatdan dini kuchliroq bo'lishligi mumkin erkakdan ya'ni abdulloh umar roziyallohu anhuladan keladi rasululloh rasululhsllalloh alayhivsallam aytganlar ey ayollar jamoasi sadaqa qilinglar istig'forni ko'paytiringlar men sizlarni jahannam ahlini ko'p ekanliklaringni ko'rdim deganlar shunda ayollardan bir ayol aytdiki jazla ayol jazla degani aqlli bir haligi ipchil ayol deganida unda biron turib sapchib turib birdan savol berganda nega biz undaymiz yo rasululloh jahannam ahlini ko'pimiz deganlar da qarg'ishni ko'paytirasizlar erga nonko'rlik qilasizlar dedilar sizlarchalik men bir aqli dini kalta odamni va shunga qaramay erkak kishiga aqlli odamga g'olib kelib qo'yadiganini ko'rmadim deganlar mana hozir bizga tegishli joyiman dini kalta deyaptilar dini qisqa ayol kishini u aqli kalta din deyapti bu ham juziy narsa ommadan olganda erkak jinsidan ayol jinsida bu narsalar kam degani lekin shaxslarga olib qarasangiz gohida aksi bo'ladi ya'ni masalan maryam milliart milliart erkaklardan yaxshimi hadicha onamiz masalan milliard milliart erkaklardan yaxshimi yaxshi demak bu umuman olganda jinsni taqqoslash bu shaxslarni emas ya'ni shunda bir ayol aytdiki ya rasululloh aqli dini noqisligi nimasi dedi rasululloh aytdilarki aqli noqisligi masalan ikkita ayolni guvohligi bitta erkakni guvohligigi teng kelinadi zehn noqis deganida bu fikrlash qobiliyati masalan boshqa mana bu aql noxisligidan va buni aytdikku masalan oddiy bir moshina haydashda işte ko'rasiz ayollar bitta joyga moshiai o'rnata olmay oldinga olib boradi orqaga olib keladi oldinga olib boradi orqaga olib keladi o'rnatolmay yotadi ya'ni kalla kuchlik tez ishlamaydi mayli hammasi ham emas lekin endi odatda ya'ni bir necha nice kunlar keyin namoz o'qimay o'tiradimi deganlar ro'za tutmay yuradimi ya'ni hayz kurib ramazonda mana bu uni dini noqisligidan deganlar keyingisi hayz ko'rgan ayol namozlarni qazosini o'qimaydi bu ham tushunarli mana muoza degan bir ayol oysha onamizga aytgan birimiz toza bo'lgandan keyin namozi unga o'tadimi degan ya'ni namozni qazo qilish kerakmi qilmaslik kerakmi deganda bu hayzdan toza bo'lgandan keyin shunda sen nima havorijlardanmisan deganlar oysha onamiz haruriy degani havorijlardan havorijlar Havariciler chunki ba'zi mazhablarda namozni qazo qilish kerak hayz ko'rgan ayol deganlarda havorijlar sen ham o'shalardanmisan deganlar haligi ayol aytgan yo'q men havorijlardan emasman shunchaki ilm olmoqchiman degan osha onamiz shunday aytganlar biz rasululloh bilan hayz ko'rardik rasulullohni zamonlarida rasululloh bilan birga bo'lgan vaqtlarimizda demoqchilar bizga buni buyurmasdilar ya'ni namozni qazosini o'qishlikda biz namoz qarosini o'qimasdik deganlar demak mana dinda aqllilik ketmaydi mana shunaqa paytda aqlga olib qarasangiz o'qish kerakmi qiziqda o'zi namoz o'qish kerak ki aqlga olib qarasangiz lekin o'qimaydi hayz bo'lgan ayol nimaga degan savol yo'q alhamdulillah bu yer yengillik bu aslida hayz bo'lgan ayo qanday o'qiydi besh kunlik namozni o'qib chiqishni aytsangiz o'zi u qiynalib ham ketadi o'qiolmaydi odatda yani. imom muslim rah keladi rivoyat qilganlar ro'zani qazo qilish haqida ekan endi bu osha onamiz aytganlar men aytdim nega yoki muoza aytyaptikan yani osha onamizga muoza osha onamizn shogirdi bo'lgan buyolo'zi nega hayz ko'rgan ayol ro'zani qazo qiladida namozni qazo qilmaydi dedim shunda sen havorijlardanmisan dedilar ya'ni yuqoridagi rivoyat men yo'q men havorijlardan emasman dedim lekin so'rayapmanda deganlar yani. osha onamiz aytganlarki ha bizni birimizga ham shu narsa yetardi ro'zani şey qazo qilishga buyurilardik namozni şey qazo qilishga buyurilmasdik tamom shu şu. dinga shunaqa amal qilish kerak deganlar yani. keyingi masala Babqosa, babqalli, hayz ko'rgan ayol bomdoddan avval toza bo'lib qolsa g'usul qilmagan hali ro'za tutibuorveradimi masalan saharlik vaqti bo'lib qoldi hayz tugapti qarasa hali g'usul qilgani yo'q og'zini yopib yopim niyat qilib ya'ni ibn hajar mana shu narsada namoz bilan ro'zani o'rtasida farq bor deganlar hayz ko'rgan ayolni haqida ya'ni hayz ko'rgan ayol masalan bomdoddan avval tozalanib qolsa ro'za tutish kerak bo'lsa ro'zani niyat qilibras kutaveradi husul qilmagan bo'lsa ha lekin namoz unday emas ya'ni huzul qilmay o'qiy olmaydi namozni ha qazo bo'lib ketyapti hozir namozni o'qib olaveray keyin g'uzul qilaman deyish yo'q masalan shundoq uyg'ondi bomdodga qarasa hayiz tugabdi ha bo'ldi tez taoat qilib namozni o'qib olay yoki tayammum qilib namozni o'qib olay qazo bo'lib ketmasin keyin g'uzul qilib olaman degan gap ketmaydi g'uzul qiladi qazo bo'lib ketsa ham namozda shart u lekin ro'zada esa u hayzdan 'uzul qilish qilmaslikni dahl yo'q tugadimi hayz ro'zadan boshlab yaveradi garchi g'uzul qilmagan bo'lsa ham ya'ni keyingisi hayz ko'rgan ayol sajda oyatlarini eshitib qolsa sajda qiladimi yo'qmi qur'ondan mana tolb ilmlar ko'pincha bu narsaga muhtoj bo'ladi agar hayz ko'rgan ayol qur'ondan bir sajda bor oyatni eshitib qolsa hech monilik yo'q sajda qilaveradi joiz chunki tilovat sajdasiga tahorat shart emas dalil yo'q bu narsaga namoz emas bu tahorat shart emas tilovat sajdasiga shundoq sajda qilib qilaraveradi pag'ambarimizalayhi vasallam mana najm surasini tilovat qilganlarida rasululloh bilan o'sha kim bo'lsa sajda qilgan rasululloh o'zlari ham sajda qilganlar musulmonlar hatto mushriklar bo'lgan hatto jinu ins deyilgan mushriklar ham sajda qilib yuborgan o'sha yerda iymon keltirgandan emas ta'sirlanib ketgan najm surasini tafsirida kelsak hali bu narsani gapiramiz ta'sirli oyatlar borai ho'p mushriklar tahorat qilaimi yo'q u junubdan ham huul qilmaydi janobatdan ham hozir indamaganlarlein rasululloh mana t bormilar demaganlarku masalan shuning uchun ham endi mana tabiiyki hammani tahoratda bo'lgan deyolmaysiz hammasiga qilavergan rasululloh indamaganlar shunga o'xshab mana kimni gapi bu ulamolarda desa imom zuriy qotadi aytgan ekanlar abdurozaq musannafida rivoyat qilingan ya'ni hays bo'lgan paytda sajda qilaveradi betahorat bo'lsa ham deyilgan ho'p shunda to'xtasak bo'lar ekan keyingi mavzu alohida yangi bir ya'ni hayz haqidagi masalalar shu erdan keyingi darsda davom ettiramiz lloh alam